Ustozimiz Muhammad Rot ibn Abulusi ushbu oyatni tafsirida aytadilarki, men bir oilani eshitdim dedilar. Havas qildim va men ham oilamni shunday qilishlikni Allohdan so'radim. Qarang, buyuk bir shaxs, hozir hayotlar shukr, keksayib qoldilar. Shunday bir tafsir yozgan, juda ko'plab asarlarni yozib, muxlislarga ega bo'lgan bir olim bir oilani hayotini eshitib havas qilyaptilar. Bu oila qanaqa oila ekan desa, bomdoddan oldin tahajjudga turar ekan, oilaviy turar ekan, farzandlari bilan o'g'il, qiz, xotin hammasi turar ekanda tahorat qilib tahajjud o'qishar ekan. So'ng bomdod vaqti kirgandan keyin bomdodda o'qishar ekan. Kelgan ayollar taom tayyorlashar ekan, nonushta. Nonushtani qilib olib yeb bo'lgandan keyin hamma o'qiydigani o'qishga, ishga ketadigani ishga ketar ekan. Agar mendan bu oilani qanday oila desa, ahli jannat bo'lgan oila deb aytaman deyaptilar. Ya'ni inshaalloh bular jannatga kiruvchi insonlar deb aytaman deyaptilar. Endi buni aksi bo'lgan bir oilani eshitdim. Alloh bundan asrasin, bizni oilamizni ham bizdan keyingi zurriyotlarni ham Alloh bunaqa qilib qo'ymasin. Ular kimlar desa, xiyonat, axloqsizlik, isrofgarlik va tarbiyasizlikka to'lib toshgan seriallarni, kinolarni ko'rib, soatni kechasi 1-2 qilib uxlaydida, hamma fayzu barakot bomdod vaqtida bo'lsa, hamma turganda bular uxlaydi. Nega? Kechasi 1-2 gacha kino ko'rgan. U kinosi ham hech bir tarbiyaga taalluqli emas. Uni ko'rib yo xotin xiyonatga o'tadi, ta'sirlanib, yoki qizlarni tarbiyasi buziladi, yoki u kinoni ko'rib isrofgarchilikka yo'l qo'yadi, qo'yinki tarbiyasini buzadi. Ana shunday narsalar bilan, befoyda narsalar bilan vaqtini o'tkazib yashaydigan oilalar ham bor.